Yuh, haytaronchilar, sizlar bilan men streamimiz bo'laman. Bugungi videomiz endi challenge modida bo'ladi. Unda shu bir ikkita paklargacha bugun biz oraliq ili oltin topib, keyingi videoda aniq paklar bo'yicha video bo'ladi. Qani bo'lmasam ketdik. Enter. Kiring. Yo bismillah. Ketdi ye. Video 10 minut bo'ladi, uzoqqa cho'zilmaysizlar, zeriktirmayman degan umiddaman. Damga ham chiqib oldik. Mana xudo xohlasa dushanba boriladi, shu bilan dam bo'lsa kerak. Qo'ya qat endi voy bila. O'ldi ana. Ha, voy. O malades, o malades. Voy ana. Men bosormoqchi edim. Mayli, hech qisi yo'q. Yaxshi. Ikkinchisi semifinal ekan, u ham shug'ullanamiz ekan. Kiribmanli. Xudo xohlasa ajoyib o'yinlar ilib ancha elitacha obunachi bo'lgandan keyin xudo xohlasa tez u narsani tayyorlab qo'ymoqchiman. Unda katta turnir qilamiz. Uning uchun ancha ko'pgina obunachi yig'ib olishim kerak. Bu bir ikkita obunachilar bilan 19 obunachi bilan kim ham ajoyib bo'ladi. Ular ham aktiv emas, ko'rmaydi hamda videoni menimcha. Bu telefonda xabarlar kelib juda zeriktirib yubordi. Endi final oxirgi bo'lib futbol o'ynaymiz. Qani kim beradiki mana shunda. Bu agar yursa вообще нереальный bo'lib ketadi bolalar. Yurmaydi. Foizi kam, mayli. Borgan. Bezuk qilib qo'yay. Bo'ldi. Endi bemalol video olaveramiz. Mana ketdi. Qatib qolishi mumkin. Ko'p mana shu video olayotgan paytimda qatadi. Kechirasizlar, qatsa. PSG. Dembele kapitan, Kures. Donnarumma, ulardagi Donnarumma. Ye ana. Kuvara xato qilib qo'ydi. Hatto bitta gol urib olsak. Gol! Vamos Iniesta! Qiyin bo'ladi bo'luvdi, mana ustiga osongina 2-1 qilib oldik. Yaxshi, o'zi bosishni o'rniga pas tashlagan. Mana shundan yaxshi zo'r chiqdi. Assist kim qildi? O, Abduqodir bor, Zashnidan. Narigi videoda olgan edik. Uchinchi kuni chiqdi. Menimcha ertaga chiqadi. Bu ikkinchi kuni olayotgan, kecha kuni olingan video. Karim Benzema! Vamos! Chetga chiqib ketyapti. U oldinlari shunaqa o'ynaganimda PSJga yutqizardim. 3-4 marta o'ynaganimdan keyin yutardim. Hozir bemalol bo'ldi. Mana shu yerda zo'r pas berildi-da. Kylian ham shunaqa chiqib ketadi deb bilasizlar ko'p vaziyatlarda. Masalan, Barselona bilan o'yinda ham xuddi shunday chiqib ketdi. Benzema ham shunaqa. Ye, Richarlison chiqib yubordi. Qatib qoldi. O, malades! 4-1. PSG Real Madrid, ya'ni FIFA Madrid. Yo'q, men Real muxlisiman, men ana shunisini xato qilganman, FIFAni qo'shib. Kechirasizlar, bola nomini o'zgartirsa bo'lmaydi-da, unga ham. Soqqa kerak, soqqa, soqqa kerak, soqqa. Ну, нормально tepib Richarlison, Tottenham o'yinchisi. Молодцы, молодцы. Bravo. Vitinyadan Richarlison olib qo'ydi va Richard pushlamoqchi emas. Ye, Carreras Tuve olib ketmoqda. Yo'q. Qani Abduqodir yo'q, Vanchak ekan, Abduqodir ekan mana shu. Afsuski, Abduqodir eplolmadi. Rice, молодец. Bunday ajoyib o'yin chiqmagan, lekin Benzemada, Benzema ofsayd bo'lmasa axir gol bo'ladi. Но, eplolmadi. Gapirib turadi bolalar bizda, gapirib turadigan qilib qo'yganman. Eng yozmagan paytligini. Подкат mi o'xshatolmayman? Подкат, подкат. Voy. Bo'ldi, yutdik bolalar. 4-1 kim tushadigan? 88 dan 113 gacha. Ну, aniq yurmaydi. Yurib qolsam уже oh my God bo'ladi. Yurmaydi. Bilsa kerak, bunaqa juda pastda yurish darajasi. Aytdim men, nima dedim men? 88 berdi наоборот iga. 100 ham bermadi. Nima? Tugatish. Nima qilish kerak? Bo'lmaydi-ekan, unaqa qilmanglar. Да, endi mana shuni boshlaymiz. Hammasi match bo'ladigan, ayniqsa final juda qiyin bo'ladi. Hamma o'ynab ko'rgan bo'lishi mumkin. Men o'ynab ko'rganman, вообще qiynalasizlar. Maslahatim. Juda qiyin. Juda. Oy. Video tugashiga ham oz qolibdi bolalar, zerikarli chiqyapti, to'g'rimi? Zerikmasang, men ikkita edi kecha kuni. Verlet Van Jack. Corey Gakpo. Iniesta yaxshi, Iniesta, Benzema. Van Dijk bizdan, ulardanmi? Давай Van Dijk, Van Dijkni Van Dijk to'xtatadi, qaranglar. Ana, aytdimmi? Aytdim, ata qilmadim lekin. Richarlison chichib qo'yadi-da, ba'zi bir vaziyatlarda zo'r o'ynaydi, ba'zi bir vaziyatlarda chichib qo'yadi. Deyan. Yeah, ana. Gol. Aytdim, ba'zi paytlar chichib qo'yadi Richarlison, ba'zi paytlar legenda o'ynab qo'yadi, qaranglar. Bomba. Bolalar, video ham tugab qolmoqda. Bo'pti, shu o'yinni o'tkazib. Bola, mana qaranglar. Shu orqasidan bo'ynidan tortyapti. Richarlison birga bir vaziyatda chiqib ketaveradi bolalar. Shuning yomon chatoq bo'ldi-da. Burchak zarbasi. Gol, gol, bolalar, 2-0 Iniestadan. O Iniestadan hozir nima bo'ladi? Dublmi? Ha, Iniestadan dubl bolalar. Dubl qayd etdi Iniesta. Sardor kamida. Mana bolalar, Richarlison yana bir gol urmoqda. Yo'q, undan oldin Richarlison gol urdimi, urmadimi? Yo'q, Richarlisondan dubl, yo Iniestadan dubl. Undan oldin gol kimda urdi? Ha, Richarlison urdi, keyin Iniesta undan oldingi o'yinda. Ha, Richarlisondan dubl ekan. Ikkita gol urdi, ketma-ketmas lekin. Mayli, dubl qilaveraylikchi. Carreras, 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 Carreras. Carreras, Carreras, Carreras. Juda ajoyib. Pas tashlash kerak, pas. Bu o'yin tugadi bo'ldi. Mana ham tayyor bo'pti. Keyingi videoda xudo xohlasa paklar ochib ajoyib o'yin qilamiz. Ajoyib video. Tayyorlanib turinglar, undan keyin chetki video bo'ladi. Hammaga xayr, sizlar bilan men o'sha bo'ldim.